tekrar keladigan kunuz bizni og'a yengilimiz hech qachon hal qilib beradigan tashkilot emas. Bo'lgan voqealar uchun, hammasi uchun uzr so'ramoqchiman. Endi kun o'zini bizlarni tilga olishi uchun, hatto sudga berishi biz uchun baxt. Biz bu masala bo'yicha hech qanday e'tirozimiz yo'q. Erkin iqtisodiy zona direksiyasini yerlarni ajratishda ishtiroki deyarli ko'zga tashlanmaydi. So'nggi vaqtlarda Urgut tumaniga doir muammolar saytimizda ketma-ket e'lon qilindi. Tuman hokimi Botir Jabborovning qabuliga muammolari bilan kelgan fuqarolarga qo'pol munosabatda bo'lgani hamda Mergancha mahallasidagi xonadonlarga qurilish qilmaslik haqida ogohlantirish berilgani haqidagi reportajlar shular jumlasidandir. To'xtab turay, mana gapimni bo'lmay, avliyo. Nima men gapim bo'lasan? Kimsan o'zing? Gapingiz bir gana yo'q. O'chir og'zingni, vabshe men bilan gaplashma. Bor gap aytaman. 2 minutda sen nima bilan shug'ullanishing hammasini aniq bo'ladi. Kuni kecha mazkur maqolalar xalq deputatlari Urgut tuman kengashida tanqidiy muhokama etilgani haqida xabar kelib tushdi. Kengashning navbatdagi sessiyasida hokim Botir Jabborov O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan saylangan deputat Baxtiyor Bekboyevga so'z bergan. Deputat kunuzda e'lon qilingan maqolani muhokamaga tortishga uringan. Sayt va fuqarolarni ig'vogarlikda ayblagan Bekboyev deputatlarga murojaat qilar ekan, ularni hokimiyat va tadbirkorlarni kimdir chetdan kelib tepib ketishiga qarab turmaslikka undagan. Tadbirkorni yonidan turmasak, investitsiya bo'limini qo'llab-quvvatlamasak, birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilmasak, bizning ishimizni plus qilib kelbermaydi. Mahalla raislarimiz bor, faollarimiz bor, deputatlarimiz bor, shu fikr bildirish, bizni o'zimizga qo'yib beringlar, biz o'zimiz yaxshi bilamiz, bunaqa narsa yo'q, tuhmat qilmang degan narsani ham amalga oshirishimiz kerak. Chunki 21 asrda axborot quruvchi eng xavfli quruvchi hisoblanadi. Biz o'zimiz bilan o'zimiz bo'lsak-u, tadbirkor xalq uchun ming-minglab ish o'rnini yaratib bersak-u, hokimiyatni ham kelib, tadbirkorni ham kelib, kimdir chekadan tibib-tibib chiqib ketib qolsak, biz chekada qarab qoladigan bo'lsak, bu ham o'ylayman deputatlarimizga ham, mahalla raislarimizga ham, faollarimizga ham, umuman vijdoni bor Urgutni xalqiga, birinchi bu nomusli holat hisoblanadi. Chunki chekadan keladigan kunuz bizni og'a yengilimiz hech qachon hal qilib beradigan tashkilot emas. Bu narsani yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Urgut erkin iqtisodiy zonasi faoliyati va imijiga zarar yetkazish bilan bog'liq xatti-harakatlarni amalga oshirgan jismoniy va yuridik shaxslarning xatti-harakatlariga nisbatan mutasaddilar tashkilotlar tomonidan ta'sirchan chora tadbirlarni amalga oshirish borasida qat'iy pozitsiyasini amalga oshirish bo'yicha reja tadbirlar dasturini ishlab chiqish. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Kun o'z muxbirlari saytni ig'vogarlikda hamda direksiya imijiga salbiy ta'sir o'tkazayotganlikda ayblagan deputat bilan uchrashish maqsadida Urgut tumanida bo'ldi. Umuman holat bo'yicha Urgut erkin iqtisodiy zona direksiyasining ham munosabat bilan qiziqdik. Darvoqa, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining tuman bo'limi ham Urgut direksiyasi binosida joylashgan ekan. Urgut erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi direktori o'rinbosari Madarov saytda e'lon qilingan maqolaga hech qanday e'tiroz yo'qligini ma'lum qildi. Erkin iqtisodiy zonani o'zi hech qanday u narsalarni o'zidan o'zi amalga oshira olmasligini yozgan. Uning yuqoridagi organi bor. O'shani siz hech narsa qila olmaydi degan fikrni yozgan. Men aytdim, to'g'ri yozibdi dedim. Biz bu masala bo'yicha hech qanday aligimiz yo'q, e'tirozimiz yo'q, bunday bo'lmaydi degan fikrda qilib yozib berdim. Men qo'l qo'yib berganman ma'lumotga. G'alati. Urgut erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi saytda e'lon qilingan maqolaga hech qanday e'tiroz qilmayotgan ekan. Deputat Baxtiyor Bekboyev nega kunuzni bir yoqlama maqola yozganlikda ayblayapti? O'ylaymizki, jurnalist faqat murojaatchilarning iddaolari bilan cheklangan taqdirda bir yoqlamalik bo'lardi. Vaholanki, aynan aholi va hokimlik o'rtasidagi muammo bo'yicha ikki tomonning izohi e'lon qilingan. Deputat biz bilan suhbatda ham sessiyada aytgan gaplarini takrorladi. Sizlarda e'lon qilingan maqola direksiyaning obro'siga, ishchanlik kayfiyatiga putur yetkazadi deb turib oldi. Sizlar bergan ma'lumot, emini bir taraflama o'rganib bergan ma'lumot bu ig'vo, bu boshqa narsa emas. Ikki tomon bilan gaplashganimiz yo'q. Umuman boshqa narsa. Tushunmam, demak, hozir bizda siz ig'vogar deyapsiz, ya'ni sizni ham xalqqa ham aytmayapman. Emini mana shu materialni berilgan material, bir taraflama o'rganib berilgan material bu ig'vodan boshqa narsa emas, chunki bu Urgut erkin iqtisodiy zonasini imijiga hamda demak ishchanlik nimasi obro'siga juda katta putur yetkazadi va o'sha yerda ish boshlamoqchi bo'lgan investorni ham yoki bo'lmasam
nima deydi, shu korxonani boshqarib turgan, direksiyani boshqarib turgan insonlarni ham kelgusidagi faoliyatiga juda ham katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yana bir gap. Maqolada sanoat zonaning aholi yashash hududiga juda yaqinligi bu jihatlari bilan ekologiya va mahalliy aholiga zarar yetkazishi mumkinligi aytib o'tilgan. Shuning barobarida erkin iqtisodiy zona direksiyasi tadbirkorlik faoliyati uchun o'zi joy tanlamasligi, bu bo'yicha tuman va viloyat mutasaddilarining jo'yali taklifi berilishi lozimligi haqida so'z borgan. Shu o'rinda bir qator savollar paydo bo'lmoqda. Deputat O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi vakili bo'lgani uchun direksiyani himoya qilmoqchi bo'lyaptimi? Tadbirkorlarni himoya qilyapti ham deylik. Hatto direksiyaning o'ziga yaqqol ko'rinib turgan haqiqat. Said Xolis yondoshganini nega u anglamayapti? Mergancha mahallasidagilarga ogohlantirish xati bergan hamda hududda tayinli loyiha va maqsadi bo'lmagan tuman hokimligining yonini olmoqchimi? Xalq vakili sifatida nega bu yerda fuqarolarning ham manfaati yotganligini o'ylab ko'rmayapti? Dar haqiqat, sessiyada tuman hokimi Botir Jabborov ushbu deputat so'zga chiqqanda 2-3 marta rahmat aytgani va fikrini qo'llab-quvvatlaganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Vijdoni bor urug'ni xalqiga birinchi bu nomusli holat hisoblanadi. Chunki sekalar keladigan kunuz bizni og'ir yengilimizni hech qachon hal qilib beradigan tashkilot emas. Bu narsani yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Chunki bitta narsani bilsangiz olardim. Urgut erkin iqtisodiy zonasi bugungi kunda Merganchoq hududida hech qanaqa loyihalarni amalga oshirish bo'yicha takliflar hech qayerga bermagan. Birinchi loyiha. Hokim so'zining oxirida fikrlari o'ziga ma'qul bo'lgan Baxtiyorbek Boyevni atay so'zga chiqarmaganini eslatib o'tgan. Har bitta tuman o'zini sharafini, manfaatini mana shunday qilib saqlash kerak. Rahmat mana deputatimizga. Men masalan shaxsan bu odamga gapiring deb aytmaganman. Masalaning eng qizig'i kun uz muxbirlari Urgutdan qaytayotganida yuz berdi. Deputat Baxtiyor Bekboyev o'zining fikri qat'iy ekanini aytganida, chamasi bir soatlar o'tib, muxbirga telefon orqali bog'landi. Bu safar u negadir o'zining jiddiy xato qilgani, saytni ig'vogar demoqchi bo'lmaganini izohlashga urindi va uzr so'radi. Avvalambor sizdan va demak hamkasblarimizdan uzr so'ramoqchiman. Bo'lgan voqealar uchun, hammasi uchun. Endi kun uzni bizlarni tilga olishiyu hatto sudga berishi biz uchun baxt. To'g'risi chunki respublikada shuncha tuman kengashi deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, oliy majlis qonunchilik palatasi deputatlari turib mana aybim kunuzni nimasiga tushdi, man to'g'risini aytdim sizga, shokka tushib qoldim aka. Yana bir gap. Sessiyada hokim Botir Jabborov kunuzda e'lon qilingan maqolada o'zining fuqarolarga nisbatan qilgan qo'polligi aks etgan audioni yozib olgan va saytga taqdim qilgan fuqaroni sudga berishini bildirgan. Men o'zim ham qattiq qilsam raddiyasini ham beramiz, uni prezidentga berib joyiga ham qo'yamiz. Bu zapisdagan bolani sudga berib qonun oldida javob berib turaman. Eslatib o'tamiz. Hokimning bu qissasidan so'ng tabiiy gaz so'rab kelgan murojaatchilarning uyiga gaz emas, ichki ishlar idorasining terrorizmga qarshi kurash bo'limi vakillari yo'qlab borishgandi.